assalomu alaykum hurmatli do'stlar tinchmisiz salomatmisiz sizlarni ko'rib turganimdan xursandman har doimgidek kita kanalini administratori sardorman hurmatli do'stlar ishlar ko'payib ketganligi sababli bizlar videorolik rolik ishlaolmayapmiz ko'p do'stlarimiz iltimosiga binoan bugun videorolik ishlashga qaror qildik sizlarga mani o'zimni ukam bo'lgan ya'ni bratchiklarimdan biri bo'lgan telegram kanallarida ko'rgan bo'lsangizlar kerak mana o'sha alichubed degan ukam kanali mana bemalol bu kanalda ham u sizlarga shuni aytib o'tib ketaydi один qirol haliginday man yuz foiz bilaman hamma narsalarni taktika paktika taktikalarini yuz foiz kuniga besh o'n yigirma o'ttiz yuz foizli koeffitsiyentlarni o'tkazaman man kunda yutaman deydigan odam qattiq yanglishadi aytib qo'yish shu gapni kuniga kuniga yutgan odam boru bu paytgacha milliarder bo'lib ketardi hozir telegram kanallari juda ham ko'payib ketgan yuz koeffitsientni kuniga o'tkazadi bittasi yozdi sardor aka dedi bitta kanalga obuna bo'lib qoldim dedi yuz koeffitsientni yetti kun tashladi bir hafta dedi kuniga yutgan pulini hisoblasam bizani pulga yigirma milliard bo'lar ekan dedi demo shotdan stavka qilib ko'rsatgan yani, ebanutiy unaqa odamlardan ehtiyot bo'linglar один к yutib yurgan odam baribir yutqazadi o'shaning uchun man o'z taqallusimni yutishni bilgan odam yutqazishni ham bilishi kerak shiori ostida amal qilamiz bu o'yinda hech qachon qirol man zo'rman u zo'rsan san zo'rsan degan gaplar ketmaydi tushunarlimi alichube kanalini topolmayyurganlr bo'lsa youtube kanalimiz opisaniyaga qo'yib qo'yamiz bemalol ссылкa orqali o'tib bemalol tekin ekspresslardan bahramand bo'lishlaringiz mumkin bu ham inson sizu manga o'xshagan biz ham inson sizga o'xshagan hurmatli do'stlar так bizlarni mani o'zimni shaxsiy Eks... telegramdagi kitana дин kanali описsанияsi mana shunaqangi ko'rinishda bu ham опиsaniada joylashadi Ə, bu kanalga obuna bo'lishlaringiz mumkin bemalol manda ham pulli ekspresslar bo'ladi mana mana bir o'n to'qqiz ming rubl stavka qilib bir yuz qirq sakkiz ming rublg yetdi hamma zo'r bo'ldi g'alabalar bu pulni xayriya qilib yubordik to'g'risi promokodlarimiz ham bor lie betta mega uz одинmsho promokodlari bemalol bizlarni kanalimizga obuna bo'lib yutuqlarni qo'lga kiritishlaringiz mumkin sizlarda pulli ekspresslarni bepul qo'lga kiritish imkoni bor o'shani uning uchun nima qilishingiz kerak uning uchun odin xbetda promokodimiz mirshox va line betda mega uz promokodidan ro'yxatdan o'tib bemalol manga skrinshotlarni tashlashingizlar mumkin man sizlarga bir oy davomida pulli ekspresslarni bepul berish отдельны kanaliga qo'shiaman hurmatli do'stlar shuni ham yaxshi aytib o'tib ketay hurmatli do'stlar e lin betda один x betta mel qanaqangi bet -bet, букмекерский litsenziyasi bor bбукmekerskiy kompaniyalardan pullaringizni chiqarolmay yurgan bo'lsangizlar bizlarga murojaat qilinglar bizlar chiqarib beramiz o'sha pullaringizni tushunarlimi agar один x bet line -bet, xbetda hisoblarni to'ldirish hozirda uz bot degan hammani sikib tashladi to'g'risini gapiraman hammani sikib tashladi anabu chiqib ketdi уже одинkvi olib tashlaganligi uchun вообще bardak bo'lib yotibdi akalar вобще bardak pulni solishda işte, srazi tashlab beradi blad chiqarishda işte, uch kun to'rt kunlab sargardon bo'lamiz to'g'risini gapirish kerakda xalqqa murojaat qilyapman uz pamяt degan bot vobshe o'z talabiga javob bermayapti nahuy bunaqangi narsadanda de? o'shaning uchun man sizlarga o'tgan videoda yumani koshelogi boru yumaniy koshelogi ana shu hozir ko'rsatib o'taman mana shu yumani koshelogini ochinglar baraka topkurlar mana shu yumani koshelogi buni play marketdan tortganingiz bilan buni play marketdan tortganingiz bilan buni ishlatib bo'lmaydi bu iltimos mani shu gapimga e, nima bo'linglar e, e, nima qilinglar e'tibor beringlar bekordan bekorga aytmayman videoni o'tkazmasdan ko'ringlar mana buni play marketdan umani tortib olinglar va hamkor bank bilan infim bankka boringlar qo'llaringizga yigirma besh ming so'm pulni olib pasportingiz bilan bir kunda hal qilib beradi bemalol ichiga oson programmasi bor plastik kartaga ulangan hozirda oson programmasidan yumaniga bemalol pul solib oдиnx пополнить счет qilib so'ratib bemalol hisoblaringizni to'ldiringlar iltimos bu hech qanaqangi bot emas mana o'zim istoriyasiga kirib hozir уже o'n kunni ichida mana to'qson yetti ming rubl aylantirdim man mana do'stlarimizga tashab bergan pullarimiz mana kelib tushgan pullar tashlab bergan pullarimiz mana hammasi Xbet, xoli hammasiga tashlab berganman mana. plastik kartamizga to'lov qiladi o'sha pulni man aylantirib unga tashlayman baraka topkurlar Uzpaymes degan narsalarga ishonmanglar buni ham bitta odam bitta yaramas bitta долbaеб boshqaradi bitta odam boshqaradi siz bizga o'xshagan E, o, insonlar buni bir sal tushunib olinglarda sal tushunib olinglar bekordan bekorga man tomog'imga achinmasdan sizlarga gapiryapman o'tgan safar ikkita video qildim birinchisi mana shu yumani koshelyogidan yumani koshelegidan birinchi bo'lib libet hisobini to'ldirib berdim to'g'rimi videoni ko'ringlar obuna bo'lmaganlar undan keyin odin hisoblarini to'ldirib berdim yumanidan jonli tarzda hech qanday mashinnik, pashennikchilik emas bot degan narsalarga ishonmanglar bot degan narsa siz bilan bizga o'xshagan harom ishlayapti u yerda U Uud, harom odamlar bizlarni pullarimiz halol pullarimizni olib kuniga nechi million odamni pulini uxlatadi mana aytayapti, yolg'on emas o'zingiz ham bilasiz uzpa yangi odamlar bo'lsa yonsin mana yozsin nimaga Kommentariyaga. yozinglar mana uch kunlab to'rt kunlab haftalab pullari tushmagan man ham foydalanib ko'rdim uzpa kivi ishlamagandan keyin pulingni solishga solasan to'g'ri tashlab beradi ikki daqiqada lekin chiqarishda işte seni ikki oy sargardon qiladi bu qanaqasi bu o'shaning uchun sizlarga bu bot emas bu elektronniy koшелlеk sirasiga kiradi elektronniy kошеlek mana shu yumani koshelogida bemalol 200 yuz million rublgacha abarotda aylantirsizlar bo'ladi bu dan ham yaxshi narsa hisoblanadi bitta odam o'zingizga ochib qo'ysangiz masalan plastik karta davlat ishida ishlaydigan bo'lsangiz plastik karta play marketga kirasiz oson ilovasini yuklab olasiz osonda plastikka olaysiz osondan yumanida pois qilib berasiz yumaniga to'g'ri so'm rubl bo'lib tushadi to'g'ri komissiya oladi uch foiz keyin yumanidan oдиnxbeta mani videomni ko'rib пополнить etinglar hech kimga nolinmaysizlar xohlagan vaqtingiz pulingizni chiqarib olasiz xohlagan vaqtingizni olasizlar nimaga ki gapga kirmaysizlar man o'rgatyapmanu bu labeham bor uma melbetaham bor xbetta ham bor boringlar yigirma besh ming so'm pul uchun musofirda yurgan odamlar bo'ladigan bo'lsa ukalaringizni yuboringlar onalaringiznimi opalarigiznimi bratlaringizni yuboringlar mana любой hamkor bank bilan infim bank shug'ullanadi o'zbekistonni har bir viloyati shahar tumanida joylashgan asosiy filiallar pasport bo'lmasa u uh, o'zingizni pasportingiz rossiyada bo'lsa unga shart emas u uh, onangizni pasportiga ochilsa ham bo'laveradi sizga mana shu tepadagi turgan mana shu nomeri kerak mana qirq bir nol noldan boshlanadi yumani ochadiganlar diqqatiga yumanidagi pulni bemalol kiviga tashlasangiz bo'ladi uskartga tashlab bo'lmaydi kiviga tashlab любой время bozordagi sotadigan rubl sotadigan shoxobchalarga borib sotsangizlar bo'ladi akalar qanaqa u nimaqia man sizlarga necha marta gapiryapman bunaqa video youtub qo'yilmaydi sizlar uchun jonini fido qilib gapirib o'tirmaydi faqat o'zini ishini qiladi tamom chiqib ketadi man sizlarga to'liq yo'lni o'rgatyapman insonlar pul tashlashdan oldin boru do'stlar shuni yaxshilab eshitib oling diqqat qiling pul tashlashdan oldin hisobingizga yuz ming so'm pul kelib tushdi to'g'rimi uni chiqarib olishni ham o'ylalaring o'sha pulni solishga solasizlar yo yutqizaman deb solasizlarmi yutaman deb solasizlar to'g'rimi lekin o'sha pulni bu tarafga chiqarib olish yo'lini o'ylanglar bir ish qilishdan oldin oxiri nima bilan tugaydi deb o'ylanglar shuni akalar buni man to'g'rilikcha gapiryapman sizlarga jonim achishgandan gapiryapman mana hozir o'zbekistonda bitta odam bir million so'm pulni uzpamta yuborgan uch kundan beri darak yo'q bir kunda yigirma to'rt soat bo'ladigan bo'lsa nechi soat bo'lib ketdi уже u pul kidalka yo'qolib ketdi u pul уже ketdi u yuz ming so'mmi bir million so'mmi u odam ko'zini nurini ketkazib kechasi bilan qarab o'tirgan yutsam bo'lardi zo'r bo'lardi deb oдin x o'ynashdan maqsad pulni ko'paytirish to'g'rimi yutqazish emas hech kim yutqazaman deb pul tashlab kupon qilmaydiyu akalar tushunarlimi boshqa savollar bo'lmasin mana shu yumaniyni play marketdan ustaноvka qilinglar pasportingizni olib to'g'ri bankka boringlar to'g'ri elektronniy koshelokni identifikatsiya qilmoqchiman desangizlar bo'ldi besh oltita joyiga qo'l qo'yasiz bo'ldi tamom iltimos kivi qachon ishlaydi bilmaymiz kivi qachon ishlashini kivi hammaga o'zbekistonga qulay bo'lib turganda lekin mana bu elektronniy kivi bilan yumani koshelogi ya'ni yandeks dengi ikkalasi bir xil sanaladi bir xil hammasi Elektronni, buni hech qanaqangi botlar boshqarmaydi buni elektronniy bank tizimi boshqaradi Tak, bugungi o'yinlarga stavka qilishdan oldin ko'pchilikdan kelib turgan pad 7 o'yini bo'yicha e, murojaatlar kelib tushdi bizlarga pad 7 ni men o'ynab ko'rsatamanmi ko'rsatmaymanmi buni men sizlarga aytib o'tgandim to'g'rimi yana bitta gap manchester united va manchester city bir ikki final o'yinlari bugun qoldirilishi mumkin degan xabarlar tarqaldi va yuventus milan o'yini ham qoldirilishi mumkin degan xabarlar tarqaldi koronavirus sababli endi bu aniq tasdiqlanmadi italiya a seriyasini aytishi bo'yicha lekin bizlar uchun qoldirilmasligi kerak bizlar uchun har kuni o'yin bo'lishi kerak Karab pad yetti bir yuz yetmish ming olti yuz sakson rubl qarab turinglar pad yettida yutsa bo'ladimi boshim miyam achib ketdi to'g'risi bu o'yinni o'ynaymizmi o'ynamaymizmi блят ee... bilmadim do'stlar umuman bu o'yinlarni o'ynagim kelmaydi to'g'ri professional o'yinlarga stavka qilgim keladi mayli ketamiz ko'ramiz birga bo'lar Det må bli. bo'ldi chiqib ketaman tamom sakkiz ming rubl yutdim mana bu hech qanaqangi strategiya emas sakkiz ming rubl bo'ladi manga sakkiz ming rubl qancha bo'lyapti hozir bir yarim million so'mmi bir yarim million so'm bo'lyapti hurmatli do'stlar mana уже bo'ldi man azartni bilaman qachon to'xtatishni mana e, shunaqangi qilib to'xtatinglar sizlar ham azartni to'g'risida kecha mandan yolg'on emas hurmatli do'stlar yolg'on gapirsam til tortmang o'n besh million so'm pul tashladida aka xonimiz xafa bo'lmang xafa bo'lmang aka to'g'risini gapiraman o'n besh million so'm pul tashladi yarim soatni ichida yarim soatga yetmaydi ba yutqizib yuborgan pa o'n besh million so'm pulni qirq ikki millionga ge olib borgan ishonasizlarmi qirq ikki millionga man tashlab berganman pulni plastikimizga to'lov qilgan qirq ikki million qilgan o'shani ellik million qilayin deb o'ttiz qilgan yigirma qilgan besh qilgan tamom ketdi havoga sizlarga sakkiz ming rubl yetmaydimi sakkiz ming rubl sizlarga ey do'stlar bo'ldi man chiqib ketdim o'ynamayman buni tushungan tushunib bo'ldi manchester united va manchester city o'yinlariga agar qoldirilmaydigan bo'lsa manchester city o'yin cityga победа olamiz qoqib tashlaydi bugun uh, atalanta kerak emas roma kerak emas latsyo kerak emas sanpa kerak emas sanpa zorya Mm, sanpuzori бет bo'ladi bugun mana shusunda коо e, победа olamiz uventes va milan o'yiniga o'zi bitta nima qilamiz yuventesga fora ikkiyu nol boshqa o'yinlar kerak emas to'rtta o'yinni o'n ikki koffitsient qilamiz так man bugun hozir yutgan pulim sakkiz ming yetti yuz to'qson ikki rubl sakkiz ming yetti yuz to'qson ikkida qirq ikki rublni stavka qilaman omadimiz kelsa bir yuz to'qqiz ming rubl yutamiz buni xayriya qilib yuboraman tarqatib yuboraman mana shu pulni yutsa mana shu ky javob beraman gapimga mana kupon kodini saxranit qilib qo'yaman hurmatli do'stlar ko'rganlaringiznek mana man tepada aytib o'tgan gaplarimga diqqat bilan nazar solinglar hurmatli do'stlar diqqat bilan nazar solinglar pad o'yinida azartsiz yutib chiqib ketsangizlar bo'ladi azart bilan o'ynasangizlar yomon bo'ladi azartsiz o'ynab ketinglar hurmatli do'stlar o'zigizga kerakli miqdorda pulni yutib olingda tark eting do'stimizni ya'ni ukamizni alichubet kanali telegram youtube kanali опиsaniя va kommentariya bo'limida turadi hurmatli do'stlar bizlarni ki kanalimiz ham hozir ko'rsatib o'tib ketaman mani o'zimni shaxsiy kanalimni mana shu kanal описания bo'limida ikkalasi ham turadi ссылка orqali bemalol ikkala kanalga ham obuna bo'lishlaringiz mumkin hurmatli do'stlar tushunarlimi savollar bo'ladigan bo'lsa lichkada kutaman javob ololmayotgan bo'lsangiz albatta javob olasiz shu gapni esda saqlanglar line betta x betta melbetda pul chiqarishda muammo bo'ladigan bo'lsa mosbetbt litsenziyasi bor букмекерскийdan hammasidan pul chiqarib beraman короче sizda kivi bor kivini ichida rubl bor uni ishlatishni bilmaysiz odin x betga meilbetga liebetga tashla bilmayapsiz to'g'rimi bizlarga murojaat qiling bizlar kividagi nechi milliard rubl bo'lsa ham sotib bo olamiz kerak bo'lsa oдин x bet limebet meilbet tashab ham beramiz tushunarlimi sog' bo'linglar salomat bo'linglar hurmatli do'stlar bugungi o'yinlarga omad video roligimiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar layk like tugmasini gumburlatib paqillatib bosib yuboringlar kimda kim da oxirgi daqiqagacha videoni ko'rgan bo'lsa voy jalab deb kommentariyaga yozib qo'yishlaringizni so'rab qolaman погнали